Assalomu alaykum. Menga gartenziya guli haqida ma'lumot bersangiz. Bu o'simlikni bahorda kesish mumkinmi? Umuman olganda gartenziyani qaysi mavsumda kesish to'g'ri hisoblanadi? Uning turlari haqida, shuningdek, unga beriladigan oziqalar va o'g'itlar haqida to'liq ma'lumot berishingizni iltimos qilamiz. Oldindan javob uchun rahmat. Bahor kelishi bilan juda ham savollar to'lib ketdi. Bu savollaringizga mutaxassislar va shu qatorda men ekspert sifatida qisqa va londa bo'lsa ham javob berishga tayyorman. Kelinglar, oldin gartenziyalarni turiga bo'lib olamiz. Demak, gartenziyalarning turlari ko'p. Krutna listni gartenziyalar, metil tusli gartenziyalar, deravidni gartenziyalar. Ko'pchiligiga ma'lumki, bu deravidni gartenziya bu strong anabella. Gartenziyalarni top 5 taligini aytib o'taman va oldingi yil ham maslahat berganman. Landshaftchilarimizga va yaqin gulchevar insonlarga olib ham ekib ko'rishdi. Gartenziya metil tusli top 5 taligi esa birinchi o'rinda bu Silver Dollar, Skyfall, Phantom, Magical Moonlight va Samarskiy Lidiya. Bu gartenziyalar nimasi bilan ajralib turadi? Bular juda ham urfga kirgan Samarskiy Lidiya. Har doimgidek oldingi ko'rsatuvlarda aytib o'tganimdek, bu Samarskiy Lidiyani nima uchun rangi sochni, o'sha olcha rangi kirmaganligi to'g'risida juda ham ko'p savollar kelib tushgan edi, yoki internetda Photoshop qilinganmi? Yo'q, u Samarskiy Lidiya Yevropada va Rossiya iqlimida bu har doim oldingi ko'rsatuvlarda aytganimdek, ob-havo juda ham katta rol o'ynaydi. Yevropada ob-havo avgustdan sovusha boshlaydi, kechasi salqin bo'ladi, minus 1 gacha tushib ketadi, lekin kunduzi ilu bo'ladi. O'shaning hisobiga Samarskiy Lidiya gulana rangi o'sha sochni olcha rangi kiradi. Skyfall ham o'zgacha. Skyfall menga yoqadigan tomoni buni guli. Bu metelchi gartenziyalarni hammasi marojniy sifat ko'rinishga ega bo'ladi. Hidi bor, o'ziga juda ham jalb etadi buni guli. O'sha vertolyotda qanotiga o'xshatishadi Skyfall. Ay Silver Dollar ham o'zgacha. Bularni hammasi guli va bo'y basta balandligiga bog'liq. Magical Moonlight guli gigant. Bu Magical Moonlight 2 metrgacha balandlikda o'sadi. Buni guli esa o'sha gigant sifat fantomga o'xshab bo'ladi. Demak, gartenziyalarni bahorda kessa bo'ladimi degan savolingizga hozir kessa bo'ladi. Lekin men asosan ta'til vaqtim kuzda va bahorda bo'lganligi uchun men ko'pincha o'sha Peter xolamizdan tavsiyalariga binoan ular ham aytadilar, annotatsiyada ikkita turga bo'linib etilgan bahorda yoki kuzda. Ular ham kuzda kesadilar, shuning uchun men ham ta'tilim kuzda bo'lganligi uchun gartenziyani kuzda kesaman. Qaysidir turini bahorga olib qo'yib, bahorda kesinglar deb tavsiya berganman. Sizlarga ham shuni tavsiya berib qolaman. Keyingi savolingizlar krutna listda gartenziyalarni ham kessa bo'ladimi deydi. Da, kessa bo'ladi, chunki baland bo'lib o'sib ketishini juda ham xohlamayman. U krutna gartenziyalarni ham o'sha pastdan sanab turib, o'sha kurtagidan sanab turib kessanglar bo'ladi. Agar kuzda kesishga ulgurmagan bo'lsanglar, hoz kessanglar ham bo'ladi. Demak, gartenziyalar 1 metrga yaqin bo'yi bor. Ko'rib turgan bo'lsanglar, uni kesish jarayonida pastdan sanishlar kurtagini 3 ta yoki 4 ta kurtagidan 1 2 3 4 joydan kessanglar bo'ladi. O'tkir qaychi yoki o'tkir toqqaychida bittada kesganingizda kesilishi kerak. O'shunaqa qilib kesib tashlaysizlar. Kesayotgan paytingizda ham qiya qilib kesasizlar. Daraxtlarning shoxini qanaqa kesilar, xuddi o'shunaqa qilib qiya qilib kesib tashlaysizlar. Shu kesganingizlarni qalamcha qilib ekib qo'ysanglar ham bo'ladi yoki boshqa yerdan unumdorli yer qilib karnavinga tiqib uni qalamcha qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Qalamcha qilib uni ustiga tuvayni kiygizib qo'yasizlar, urush qurbonsiz bo'lmaydi degandek, u qalamchalardan qaysidir durlari ildiz otadi, qaysidir durlari quriydi, bundan hech ham kayfiyatingizni tushirmaydilar. Keyingi savol bo'lsa NPK. N bu azot, P bu fosfor, K esa kaliy. Bularni hozirgi paytda bahor mavsumida NPK'ni kustarnik gullaringizni hammasini tegiga solishingizni maslahat berib qolaman, tavsiya etib qolaman. NPK'ni ovakkaninglarda fosfor bilan azotga boyini solasizlar. Ovakkaninglarda qadoqlanganda yozib qo'yadi 20 ga 20 10 yoki 18 ga 18 5, kaliy esa kam.
fosfor bilan azotga boyini solaslar, oralig'ini 2 haftada solaslar. Savollar juda ham ko'p, biz mutaxassislar va ekspert sifatida bu savollaringizga keyingi ko'rsatuvlarda javob berishga tayyormiz. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'i nazar, Landshaft TV telejurnali hamisha sizning xonadoningizda. Omon bo'ling, ko'rishguncha.